Mahkam, mahkam Bobur. Hisob direktor. 50 million so'm. Bobur Shoh mahkam o'tir. O'tiraver, o'tiraver Bobur Shoh, o'tiraver, o'tiraver Bobur Shoh. Bobur olar ekan Tarash. Bobur Shoh mahkam. Uch marta harakat qilib keldi mashinaga. Voy. Mahkam o'tiraver Bobur. Uch marta harakat qilib keldi mashinaga. Tashqaridasan Bobur Shoh, tashqaridasan. Bobur Shoh mahkam bu. Samarqand boyari. O'tiribdi bemalol. Yangi Pomero motori bilan Bobur Shoh. Ana marradasan Bobur. Hisob. Ana Dilmurod aka, ustozimiz. Hisob, мужик. Dilmurod aka. Uch marta harakat qildi. Uch marta harakat qilib olib keldi. Keyingi to'yimizning avtomashina ikkinchisiga Elbekka keling. Samarqand Payariq mashhur Voz Normamat aka Nahalboyevning Pomir motori bilan Bobur Shoh polvon qarsak olqishlar. Uch marta, uch marta olib keldi. Voy. Bobur Shoh polvon. Uch marta. Uchinchisi nasibda baribir, voy, мужик. Elbekka keling, chektor yuring. Odvoz. Мужик. Omon bo'lsin Samarqand Payariq mashhur Voz Normamat aka Nahalboyevning yangi Pomir motori bilan Elbekka o'rasizlar.